Ustozlar, marafonimizning birinchi kuni o'z nihoyasiga yetdi. Sizni marafondan olgan taassurotlaringiz? Marafonda qiziqarli metodlar o'rgandik. Marafon kreativ tarzda bo'ldi. Marafon tashkilotchilariga katta rahmat. Marafon bizga zo'r motivatsiya berdi. Marafon bizda katta taassurotlar qoldirdi. Bugungi kun juda ajoyib o'tdi. Mashrabxon va Dilnoza ustozlarga katta rahmat. Ajoyib. Marafon juda ajoyib bo'ldi, rahmat. Kelgusi qolayotganda marafonda o'tkazilgan ajoyib metod o'yinlardan foydalandim. Dilnoza ustozni metodlari juda ham menga yoqdi. Marafon juda ham qiziqarli. Marafonga gap yo'q. Marafon juda qiziqarli o'tdi. Bugungi marafon taassurotlarga boy bo'ldi. Marafondan olgan taassurot judayam kuchli. Juda ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Marafon zo'r!